Sonra Allah Teala ahli kitablarını, olimman deganlarini, bilimdonman deganlarini, o'zlariga o'zlari baland baho berganlarning holatlarini aytadi. Ey Muhammad, bu dinning haqligiga aslo shubha qilma. Ey mu'minlar, bu islomning haqligiga aslo shubha qilmang. Boshqalar ham bu dinning haqligini yaxshi biladi. Baqara surasining 146-147 oyatida "Allazina ataynahumul kitob ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum layaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin." Kitob berilganlar uni o'z farzandidek taniydi. Ulardan bir guruhi bila turib haqni yashirishadi. Haqiqat yaratgan egangdan kelgan unga aslo shubha qilma. Payg'ambar alayhisolatu vassalomni sahobiylari sobiq yahudiy bo'lgan Abdulloh ibn Salom aytadilar. Allohu akbar dedilar. Bu oyatni eshitib. Allazina ataynahumul kitoba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kitob berilganlar uni Ka'baning haqqi bila ekanini, Muhammad alayhissalom haq payg'ambar ekanliklarini, Qur'on haq kitob ekanligini, islom dinlarning so'nggisi ekanliklarini yaxshi biladilar. Shunda Abdulloh ibn Salom musulmon bo'ladi. Undan oldin yahudiylarning olimi edi. Ey Muhammad alayhissalom dedi. Biz sizni haq ekanligingizni, barahaq payg'ambar ekanligingizni farzandimizdan ko'ra yaxshiroq bilamiz. Bu farzand meni farzandim ekanligini ayolim aytgan. Ya'ni ayolim aytayaptiki, shu bola seniki. Odamiy zot hamisha ishonchli emas. Ammo sizni payg'ambar ekanligingizni Alloh taolo aytayapti. Sizni barahaq payg'ambar ekanligingizni Parvardigor olam aytayapti. Alloh taolo aldamaydi. Alloh taolo faqat haqni gapiradi. Demak, Alloh taolo bu yerda g'ayri dinlar ham barcha bashariyat, xususan bugungi kunda ommaviy axborot vositalari rivojlangan bir kunda barcha bashariyat islomning haq ekanliklarini, payg'ambar alayhisalomning haqliklarini biladilar. Lekin olimlar aytadilarki, ularni bundan chalg'itadigan narsa nima? Haqni bila turib nega amal qilmaydilar? Haqni bila turib nima uchun unga odamzod ters boradi? Haqni bila turib nima uchun bo'ynini odam egmaydi? Ba'zi sabablar bor dedilar. Birinchisi, hasad. Hasad. Kommunistik partiya hasad ustiga qurilgan hizb guruh edi. Sotsializm hasad ustiga qurilgan tuzum edi. Eng katta narsa hasad. Hasad odamiy zotni qiruvchi, qalbini qora qilguvchi, hayotini alqa muzardob qilguvchi narsa. Ikkinchisi, kibr. Nima uchun men unga ergashishim kerak? Nima uchun payg'ambar kelib-kelib Arabdan chiqishi kerak ekan? Nima uchun Muhammad Qurayshdan chiqishi kerak ekan? Qay boshqadan chiqsa nima bo'ladi? Yo'q. Kibr. Kibru havo. Uchinchisi, noto'g'ri tanlov. Nima uchun noto'g'ri tanlov? Yo ilmsizlik, yo ilmga amal qilmaslik. Keyingisi, haqni tan olmaslik, hayosizlikning bir ko'rinishi. Uyat yo'q, hayo yo'q, sharm yo'q. Qalbda hayo yo'q. Ma'naviyati buzuq. Yuzda hayo yo'q. Haqqa yuzini burmaydi. Jasadga hayo yo'q. Shu sabablar bilan ular haqni bila turib dinga kelmaydilar, haqni bila turib dinga kirmaydilar. Birodar, sal namozga bir kelsangiz, namoz o'qisangiz, men bilaman, din haq. Bizni dinimizda din yo'q.
Ben bunu bilemem. Ben bilemem dinimiz bu zor din. Hak din. Gap yok. Namaz okuyun. Röze tutun. İbadet kılın. Haramdan kaytın. Nasıl bize vakti var? Ne için? Ana şu dörtte sebep var. Hasad, kibir, ilimsizlik, noto'g'ri tanlov, hayosizlik. Behayo. Alloh taolo mana shunday bo'lib qolishdan bizlarni ogohlantiryapti. Parvardigor Bani Isroilni bu yerga zikr qilyapti. Ularni olimini ham, omisini ham bizga ochib beryapti. Ey musulmonlar, ularga o'xshasangizlar, ulardan battar hayosiz, battar hasadgo'y, battar nohaq yo'lga yuradigan bo'lasiz. وَلِكُلِّ وِجْهَةٍ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ اَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِبِكُمُ اللّٰهُ جَمِيعًا اِنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ Bakara Suresi 148. ayet. Her kimin öz kıblası var. Yani her bir milletin özünün kıblası var. Özü özüye. Hayırlı işlerge şaşılın. Mücadele kılmen. Bahs-ı münazara kılmen. Uyak mı buyak mı demen. Alloh taolo to'g'ri yo'lni ko'rsatdimi? O'sha yo'ldan yuring, xayrli ishga shoshiling. Iymonga shoshiling. Iymoningiz bo'lmasa, musulmon bo'ling. Musulmon bo'ldingizmi, savob ishga shoshiling. Aynama takunu yati bikumullohu jami'a. Ya Rabb, nima uchun? Nima uchun shoshilish kerak? Nima uchun yaxshilik qilishim kerak? Alloh nima deyapti? Qayerda bo'lsang ham mening changalimdasan. Qayerda bo'lsang ham meni oldimga kelguvchisan. Qayerda bo'lsang ham bir kun men bilan uchrashuvchisan. Shuning uchun men aytgan yaxshilikni qil, men aytgan to'g'ri yo'ldan yur, savob ishlarni hammasini qil. Aynama takunu yati bikumullohu jami'a. Alloh taolo hammangizni to'playdi. U zot har qanday ishga qodirdir deb Parvardigor olam marhamat qiladi. İnşallah bu ayeti kerimelerden hulasa olup, bu ayeti kerimelerinin manayı, mağzını düşünüp, amel kılmağımız derkar. Tartışılmaz. Men hak senin o hak emez. Doğru yüldük bildik mi? Dağd mara kitap ta khanim, kard mara kitap ta danim. Bizge Allah kitabını birdi. Tayin ki onu okup, onu amel kılaylık. İlahi kitap bizlerin derecatımızını, makam-ı mertebimizini kütaradı. Hemimiz bu mescidde oturupmiz, elhamdülillah. Hayatında adam yaşaydı, umur güzaranlık kıladı, mihnet kıladı ve hakaza hemiz gerek. Lekin, anca bunca adamlarını işleyemiz, kılgen mihnetine pişeyman bölgenlerini, kılgen hizmetine pişeyman bölgenlerini, mihnet kılıp, shuncha umrim o'tib ketdi deganlarni. Lekin Qur'on o'qib ibodat qilganning ishiga biror marta pushaymon bo'lganini eshitganimiz yo'q. Bekor ming marta xatq qilibman degan. Bekor farzandimni qori qilibman. Bekor o'g'il qizimga Qur'on o'qishni o'rgatibman. Shu 5 yildan beri tahajjudga turardim, bekor turar ekanman degan pushaymonlikni shu paytgacha ham hech kim eshitmagan. Bundan keyin ham eshitmaydi. Naqd tijorat bor. Umidi inshaalloh bo'lgan nasiya tijorat bor. Naqd tijorat mezonini, pallasini bosaylik. Alloh taolo hammamizga o'zi imkoniyat, iymon va e'tiqod, din-u diyonat, xayr va barakotni nasib va muyassar aylasin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azabannor bi rahmatika ya rahmat.